Assalomu alaykum. Dunyo xabarlari kanaliga xush kelibsiz. Agarda siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugungi dasturimizda hech qaysi filmda ayollarga nisbatan bu qadar nafratni ko'rmaganman. Prezidentning qizi Sevimlidagi axloqsiz serialni tanqid qildi. Avvalroq Sevimli telekanalida efirga uzatilgan seriallardan birida axloqsiz sahnalar efirga uzatilgani va bu jamoatchilikning keskin e'tirozlariga sabab bo'lgani haqida xabar bergan edik. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi ekspertiza tayinlanganda milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi Vasiliy Kengashi raisi o'rinbosari O'zbekiston Respublikasi gender tengligini ta'minlash bo'yicha komissiyasi a'zosi Saida Mirziyoyeva ham Sevimli telekanali orqali efirga uzatilayotgan Sapriya serialini tanqid qildi. Mamlakatimizda shubhasiz so'z va ijod erkinligi mavjud, lekin bir tomoshabin sifatida Sevimli telekanalida prime time vaqtida namoyish etilayotgan millionlab teletomoshabinlarning diqqatini tortgan Sapriya milliy serialiga nisbatan shaxsiy munosabatimni bildirishga haqliman deb o'ylayman. Badiy saviya haqida gapirib ham o'tirmayman. Unaqa narsaning o'zi yo'q. Serial mualliflari orasida birorta ayol yo'qligiga ham ishonchim komil. Chunki hech qaysi filmda ayollarga nisbatan bu qadar nafrat ko'rmaganman, deydi Saida Mirziyoyeva. Uning ta'kidlashicha, sujetda giyohvand moddani iste'mol qilish bo'yicha aniq va batafsil yo'riqnoma ko'rsatishdan maqsad nimaligi ham tushunarsiz. Bu holatdan hech qanday xulosa chiqarmagan hamkasb ayollar o'rtasidagi zahkumga to'la raqobat g'oyasi-ku umuman ayollarni odam o'rnida ko'rmaydigan latifabozlardan ilhomlanib yozilgandek va nihoyat eng yoqimsiz va jirkanch epizodlar ayollarga nisbatan zo'ravonlik sahnalari hamda isnoddan qutulishning yagona to'g'ri yo'li u joniga qasd qilish bilan bog'liq naqadar dono maslahat. Ushbu serialda ayollar fikri tor, makkora, zaifa, hayotdagi hamma balolarni sababchi qilib ko'rsatilgan, deydi Mirziyoyeva. So'zda davom etar gender tengligini ta'minlash bo'yicha komissiyasi a'zosi bo'lgan Mirziyoyeva badiiy kino jamiyatdagi qarashlarni shakllantiriladigan vositalardan biri ekanini eslatib qo'ygan. Umuman kimki ommaga ta'sir o'tkaza olsa, og'zidan chiqqan har bir so'z uchun mas'uldir. Biz gender tengligini va ayollarga ehtirom masalasini aholi ongiga singdirish uchun zo'r berib harakat qilayotgan bir paytda bunday seriallar gender tengligini rivojlantirishiga shaksiz to'sqinlik qiladi. Ularda hech qanday sog'lom fikr yo'q. Bu O'zbekistondagi turmush tarzi borasida ijodkorlarning buzuq fantaziyasi xalos. Nima deb o'ylaysiz, O'zbekistonlik ayollarning obro'yiga jiddiy putur yetkazayotgan bunday sayoz ijod namunalari yaratishni, bas qilishni talab etishga haqlimizmi? Qanday qilib o'z joniga qasd qilishni ekranda ko'rsatish mumkin axir? Men badiiy kengashlar va mutasaddi tashkilotlarni bu kabi kontentga qonun va etika nuqtai nazaridan xulosa berishga chaqiraman. Ayollarimiz bunday munosabatga loyiq emas. Bu ham xususiy ham davlat kinematografiga birdek taalluqli, deya so'zini yakunlagan Saida Mirziyoyeva. Eslatib o'tamiz, bunday holat Sevimli telekanali bilan birinchi marta sodir bo'layotgani yo'q. 2018-yilda ham kanal pornografiya sahnalari mavjud filmni efirga uzatgani uchun ogohlantirilgandi. O'zbekiston Matbuot va axborot agentligi 2018-yilning 27-iyul kuni o'tgan yig'ilishda Master Media Production and Broadcast mas'uliyati cheklangan jamiyat muassisligida tashkil etilgan Sevimli va STV telekanallari monitoringida bir qator qonun talablarini buzganligini aytilgandi. Xususan, Toshkent shahrida faoliyat yurituvchi Sevimli telekanali orqali 2018-yil 15-iyul kuni soat 21:10 da efirga uzatilgan Xurloqo I Feel Pretty badiiy filmining 45-daqiqasida pornografik mazmundagi sahna mavjudligi aniqlangan. Bundan tashqari, ushbu telekanal ma'naviyatimiz va milliy qadriyatlarimizga zid yoshlarning odob-axloqiga tarbiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan yozishmalar matnida hayosizlikni tashviqot qiluvchi jumlalar mavjud xorijiy qo'shiqlar namoyish etilgani kuzatilgan. Samarqand shahrida faoliyat yurituvchi STV telekanali 2018-yil 21-iyul kuni soat ertalabki 9:17 da hayosizlikni targ'ib qiluvchi, ayniqsa yoshlar odob-axloqiga tarbiyasiga salbiy ta'sir etuvchi Sausage Party nomli xorij filmi
nomini efirga uzatgan, jumladan multfilm qahramonlarining hayosizlikni targ'ib qiluvchi beo'xshov qiliqlari, behayo suhbatlari, narkotik moddalarni qabul qilish, surbetlarcha qovushuv sahnalari ochiq-oshkora namoyish etilgan. Shuningdek, mazkur telekanal orqali 2018-yil 22-iyul kuni soat 22:45 da xorijning Ya Legenda filmi efirga uzatilgan. Mazkur film sujetida virus tarqalgan hududda odamxo'rlar va vahshiy hayvonlarning odamga hujum qilish, uni yeyishga urinish bilan bog'liq vahshiylik, shafqatsizlik sahnalari mavjudligi aniqlangan. Sujetida tomoshabinlarni dahshatga soluvchi qo'rqinchli tasvirlar mavjudligi bois mazkur film O'zbekkino Milliy agentligining ekspert komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududida namoyish etish, ko'paytirish va tarqatish tavsiya etilmagan filmlar ro'yxatiga kiritilgan. Telekanallar tomonidan nomlari qayd etilgan film va multfilmlarni efirga uzatish oqibatida O'zbekiston Respublikasi ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi qonunining 6-moddasi, yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonunining 5-moddasi, bolalarni ularning sog'lig'iga zarar yetkazuvchi axborotlarni himoya qilish to'g'risidagi qonunining 16-moddasi, axborot erkinligi prinsiplari va kafolatlari to'g'risidagi qonunining 14 va 15-moddalari talablari buzilgan. Yuqorida qonun buzilish holatlaridan kelib chiqib, idoralararo komissiya qaroriga asosan Master Media Production and Broadcast mas'uliyati cheklangan jamiyati mas'ulligida STV telekanali efirga uzatish nomuayyan muddatga to'xtatildi. Sevimli telekanali mas'ul xodimlari keskin choralar qo'llanilganligi inobatga olinib, bunday holatga qayta yo'l qo'ymaslik sharti bilan telekanal rahbariyati qattiq ogohlantirildi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo xabarlaridan uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring.